5 marta o'lmasdan yuribman do'stlar, 5 marta o'lmasdan. To'xta! Bu yaxshi emas. 5 marta o'lmasdan yuribman. Qani anavi bot? Qanisan? Qayerga ketdingmi? Yaramas. Qayerga yashin olgan endi? Bizni yutib yuborishga sal qoldi. Ya. Sheyli. Doktor, Shirley qani? Ya. Sheyli! Yo, yaxshi, yaxshi, братишка, yaxshi, братишка, братишка. Yaxshi o'qitxon aka, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Чётки. Чётки, bundan zo'r bo'lmaydi. Mana boraylik, tez. Botlarga o'lim. Avim yo'q. Ahvoli yaxshimi? O'tib tashlayman do'stlar, ko'rasizlar. Avim o'tib tashlayman, avimlar. Piq qilib o'tib qo'yaveraman. Mana nima deyapsizlar? Yutdimki man уже, yutdimki man уже, yutdimki man уже. Shunaqa o'tiribdi. Ya do'stlar. Qarang do'stlar borki, eski akkauntga ham bitta qarab qo'yay dedim. Mana qaranglar endi. Chaqirabdi. Bom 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 yutamiz, hammasini yutamiz. O'rganingizdek chaqalaklar hammasini tarqatib yubordi. Uch og'zingni zo'r narsa qiladi albatta. Bomba o'chirib qo'yibman. Oh, demak u shunga ketgan. Men orqaga qarasam, u yo'q. Zo'r narsa qiladi endi bu odam. Bomba Afsus, o'chirib qo'yib. Men raqsga tushishni judayam istagan edim. Avimni ham o'chirib qo'yamiz do'stlar. Avimni. Agar hamma sohilga ertaroq kelib tozalashga yordam bersa-chi? Voy, bu ajoyib g'oyaga Paddington. O'g'ri kelyapti ayimchaga. Bang qilib. Bunda plyaj bayrami Qayerga ekan juda Krisovich? bo'lmaydi. Qayergasiz? Alo. Hey mikrofon. Alo, metlar, metga. Metga o'ynanglar. Alo. Shunday qilib Lusi xola Yutamiz hozir, qaranglar. hamma birga sohilda tozalashganini ko'rish. Qani kesh, yo'qol. Ey, endi otolmay qoldik-da do'stlar, do'stlar, otolmay qoldik. Sohil aholisi xavfsizlikni bilishi kerak. Biz bunga erishdik. Ayim otmoqchi edim-da. Do'stlar, hozir zo'rni krisasini qilamiz. Chiqamiz, bitta chiqamizda. Olamizda. E, Вообще yaxshi gibi. Bomba o'chirish. Yaxshi bomba, bomba ko'rinmayapti da, nega borligi do'stlar? Ey, yo, ana shu yutib ketsa hozir do'stlar. Yutolmasin, ey. Yutolmasin. Bizda ajoyib kecha Yo'q, yo'q. tugagan Yutishimiz kerak do'stlar. sohilni mukammal darajada toza ahvolga olib keldik. Yo'g'irib qoldik do'stlar. Paddingtonning so'nggi ta'til kuni. Bu mening ta'tildagi so'nggi kunim edi, Lusi xola. Xo'p, yetar. Men kechki ovqatgacha Ey, kutib olishni yashini bilmayman. olaylik. Do'stlar, ey, zaybal bu. Lekin biz har lahzadan zavq olmoqchi edik. Men barcha yangi do'stlarim bilan Yo'qma yo'q. Qayerga endi? 50 sekund qoldi. Ular bilan Endi yaxshi kriza bo'lib yashinib chiqmasdan o'tiramiz deyman bu bola. Men qo'shni uyda yashayman. Chiqing. Chiqasizmi o'zi bugun? Siz ham bugun kecha Zaybal, qanisiz? Alo. balki biz sizni mashinada Ya. Yaxshi bo'lar. Orqalab yashinib, yashinib olib. Yashin olmash kerak endi. Xo'p, hech narsa qolmadimi tekshirib ko'ring. Chunki qaytib kelmaymiz. Bu kimni paypog'i? Tinchlan azizim. Hammasiga uchramiz. Ha, nima qilyapsiz? Faqat yerga chiqishdan oldin hammasi joyida. Yo, yo, ma yo. Yutishimiz kerak. Yutamiz, yutamiz bo'ldi. Kirishmang. Tez tez kelsa hozir bitta shot olaveramiz yoki ana shu yutib ketaveramiz. Qani, qani, qani. Masalan. Ey, vaqt tugab qoldi, hozir 9 bo'laychi degan gap do'stlar.